Assalomu alaykum. Keyingi undosh harfimiz bu ikkitalik K harfi. Talaffuzi K deb talaffuz qilinadi. Oddiy K emas. K qanday talaffuz qilinishini hozir ko'rsataman. Asosan hamma joyda K, ikki unli o'rtasida G emas, lekin patchimda kelsa oddiy K bo'ladi. Buni talaffuziga keladigan bo'lsak, masalan, ikkitalik K deb yozilyapti, to'g'ri? K deganimizda bizda og'zimizdan chiqayotgan shamolni qo'limiz bilan his qilib ko'ramiz. K deganimizda shamol chiqadi, lekin bu ikkitalik K bilan K deganimizda shamol sezilishi kerak emas, shamol chiqishi kerak emas. Og'zimizda ichida o'sha K harfi jaranglashi kerak, lekin havo chiqishi kerak emas. Mana shuni to'g'ri aytishimiz kerak. Agar to'g'ri ayta olmasak, so'zimizni demak ma'nosi o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun juda ham e'tibor beramiz. Masalan, Koreyada ko'p o'zbeklarda uchratganman bu holatni. Koreys tilidan urevini yaxshi, demak yaxshi gaplasha oladi, lekin talaffuzi noto'g'ri bo'ladi. Bu mana shu holatda seziladi. Koreyslar mana shu yerda sezishadiki, bilishadiki, siz demak koreys tilini to'liq o'rganmagansiz. Xo'p, shuning uchun demak bizda e'tibor beramiz. K deganimizda shamol sezilishi kerak emas. Masalan, patchimda kelsa, masalan, P ikkita K emas, patchimda kelsa qanaqa talaffuz qilinadi? Pa oddiy K deb talaffuz qilinadi, lekin bitta istisno bor. Demak, patchimda kelsa nima ekan? Oddiy K, bittalik K. Shunaqa holat bor, lekin undan keyin E harfi o'zi pak degani tashqari degani, lekin undan keyin da degan mana bu E harfi keladigan bo'lsa, qaysiki ma'nosi da, demak bizga nima qo'shiladi? E harfi qo'shiladi, to'g'rimi? Lekin u holatda bu K harfimiz endi o'zining asl tovushini berish kerak, ya'ni ikkitalik K shamolsiz K bo'lish kerak. Shunda pakke bo'ladi. Pakke piva deydi koreyslar. Tashqarida yomg'ir yog'yaptimi degandek. Xo'p, shuning uchun talaffuzini juda to'g'ri qilishga harakat qilishimiz kerak va keyingi harfimiz bu demak nima ekan? T harfi. T harfi ikkitalik oddiy T bilan yoziladi, o'sha qoida bo'yicha. Ta. Bu ham o'sha K harfi bilan bir xil. Jaranglaganida tovush chiqadi, lekin shamol chiqishi kerak emas. Ta. Xo'p, hamma holatda T deb o'qiladi. Patchimda ham, boshqa holatlarda ham hamma joyda T deb bir xil talaffuz qilinadi. Ikki unli o'rtasida kelsa D ga aylanmaydi. Keyingi harfimiz esa P harfi, ikkitalik P. Demak, bu holatda ham nima ekan? Pa deganimizda nima ekan? Tovush chiqishi kerak emas. Bu bir. Masalan, shunaqa so'z bor. Pang degani bor. P ikkitalik P nga pang degani. Biz bir marta bir o'zbek sherigimiz bilan borganimizda, masalan, magazinga borganimizda biz so'raganmizki, sotuvchidan non olmoqchi bo'lganmiz. Chunki pang degani non, lekin biz buni talaffuz qilganimizda oddiy P nga bilan oddiy pang deb talaffuz qilganimizda, ikkitalik P bilan emas, to'g'ri biz qayta pang deyapmiz. Pang deganimizda ikkita qattiq aytishga harakat qilyapmiz P harfini, lekin shamol bilan aytganimiz uchun koreyslar buni pang emas, pang deb tushunishgan va pang degan so'zning ma'nosi non, xona degani. Ikkitalik P bilan kelgan holatda esa non degani. Xo'p, shunda koreyslarga tushunmagan, oxiri biz keyin rasm ko'rsatganmiz. Rasmni ko'rsatganimizdan keyin koreyslar pang deyishganda, keyin bizga non berishgan, o'sha nonni tanlashimizga yordam berishgan do'konda. Xo'p, keyingi harfimizga o'tamiz. Keyingi harfimiz esa S harfi. Ikkitalik S harfi hamma joyda ikkitalik kuchli S deb o'qiladi. Xo'p, demak bitta holat bor. Patchimda kelsa, demak, masalan, patchimda kelsa it, T deb o'qiladi va lekin istisno bor yana. Undan keyin unli harf keladigan bo'lsa, keyingi bo'g'inda bunisi S ga aylanib ketadi yana. Isso. Bu ham xuddi shunday. Jaranglaganda og'zimizda tovush chiqadi, lekin havo chiqishi kerak emas. Ikkitalik S, hamma joyda S. Lekin bundan keyin bitta qoida bor, juda ham muhim qoida. Bundan keyin agar mana bunday
ikkitalik s bilan i yoki sh harflari, yo harflari keladigan bo'lsa, demak nima bo'ladi? Sh deb o'qiladi, ya'ni esingizda bo'lsa si dan keyin s harfidan keyin i kelsa, agar i yo harflari kelsa shi deb o'qiladi. Bu yerda ham xuddi shunday ikkitalik s dan keyin i yoki y bilan yasaladigan unliklar kelsa, demak sh deb talaffuz qilinadi. Keyingi harfimizga keladigan bo'lsak, bu harfimiz o'sha ch harfining ikkitaligi, bu ham xuddi shu boshqa jarang ikkitalik harflar kabi shamolsiz jarangdor talaffuz qilinadi. Ikkitalik cha degani demak sho'r degani. Lekin oddiy cha bilan aytadigan bo'lsak, oddiy ch bilan a deydigan bo'lsak, bu cha uxlamoqni o'zagi. Masalan, chayo degan gap bor. Chayo, oddiy chayo. Oddiy chayoda mana bunisida demak gapimizning ma'nosi uxlayapti bo'ladi. Uxlayapti, uxlaydi. Bunisida esa chayo sho'r degani. Demak talaffuzni to'g'ri qilmasak, bizning ma'nomiz, gapimizdagi ma'nomiz o'zgaradi. Shuning uchun talaffuzga e'tibor beramiz aziz o'quvchilar. Endi keyingi harflarimiz esa o'sha shamolli harflar bo'lgani uchun keyingi mavzularimizda o'rganamiz.